Assalomu alaykum, bizning hurmatli musulmon ayollarimiz umra ziyorati uchun sizlarga novinka ko'ylaklarimiz sotuvga chiqdi. Ko'rsanglar bo'ladi. Qaranglar buni. Materiallari belmondo bo'ladi. Bilasizlar, tanirga juda ham yoqadi va juda ham udobni. Buni oldindan aytmasam bo'lmaydi, zo'r tomoni bor qizlar, qaranglar. Imini shu joyini ko'rsatmasam bo'lmaydi. Oldilarida shunaqa cho'nchaklari bor-da. Buni shunday telefoninglarni olib, shunday solib qo'yasizlar. Shunday zamog'ini yopib qo'yasizlar. Glavniysi osilib qolmaydi-da. Cho'mchaga borligi ham ta'jiblamaydi. Mana yurganinglarda ham, turganinglarda ham borligini his qilmaysizlar ham, sezmaysizlar ham, tashqaridan ham ko'rinmaydi. Qo'pol ham bo'lib qolmaydi. Xullas, shunaqa sizlarga komfort bo'lgan ko'ylaklarni faqat o'zimizdan sotolsanglar bo'ladi. Endi ranglarini qaranglar. To'rt xil rangda chiqqan, faqat gullari sal boshqacha rangda yaqindan ko'rsatsangiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli chiqqan. Romollari o'zi bilan bunga romol qo'shib olishingiz umuman shart emas. Razmerlari standart bo'ladi. Katta razmerlarga ham to'g'ri keladi. Kichkina razmerlarga ham mana. O'zim misol uchun S kiyman, bemalol buni XL deysizlarmi, 2XL deysizlarmi, xullas hammaga to'g'ri kelib ketadi. Qo'llari bo'lsa shunaqa rezinkali, qaysi biri sizga yoqqan bo'lsa, skrin qilib direktimizga tashlasangiz, sizga dostavka qilib yetkazib berishadi. Umra ziyorati uchun novinka ko'ylaklarimiz tayyor bo'lgan. Birinchisiga materiallar haqida qisqacha ma'lumot berib ketaman. Turkiya belmondo materiallari oldilarini qaranglar. Ikkita zamochkali, mana ikkita deyotganim, pastida ham zamochkasi bor. Xohlasanglar o'tdan ham taqib yechsanglar bo'ladi. Materiallari bo'lsa shunaqa vishka gulli, yaqindan ko'rsating. Ko'ryapsizlarmi? Qo'llari bo'lsa rezinkali, bemalol tepagacha shimarsanglar bo'ladi. Endi ranglarini qaranglar. Oranjiy rangini topasizlar, sarg'ishi va oq gulli rasvetkalardan bor. Qaysi bir o'zingizga yoqsa, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Razmerga keladigan bo'lsa, 44 dan 60 gacha olsanglar bo'ladi. 60 deyotganim qaranglar, katta razmerlarga ham to'g'ri keladi. Kengligini qaranglar, buni svobodniyligini. Xullas, qaysi biri yoqqan bo'lsa, xarid qilaveringlar. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن Go'zallarim, hozirgi obzorimda sizlar novinka chiqqan abayalarimizni ko'rsanglar bo'ladi. Bahor va yozda mazza qilib kiyasizlar. Men sizlarga hozir buni shimla bilan modnitsa qizlarimiz uchun shunday ko'rsatib beraman. Ishda ishlaydigan, mashina haydaydigan krasavitsa go'zallarim, ayniqsa sizlar uchun juda ham zo'r. Ranglari to'rt xil bo'ladi. Shunaqa jigariy rangi bor, qora rangi bor, shunaqa temniroq rasvetkasi bor. O'zim ustimda ochiqroq rasvetkasini ko'rsanglar bo'ladi. Razmerlari vobshe zo'r qizlar. Kichkina razmerga ham, katta razmerga ham birdek to'g'ri kelib ketadi. Oldida mana shunaqa cho'ntaklari bor. Mana udobnigina, kattagina. Xohlasanglar oldin yopib olib ham kiysanglar bo'ladi. Materiallari bo'lsa turetskiy HB. Mana qaranglar, ichlarini ham ko'rsatay, choklarini. Vobshe zo'r materiallari. Yuvib kiysanglar, xullas, videoni oxirigacha ko'rsanglar, har bittasini kiyib o'zim ko'rsatib beraman. Qo'llarida shunaqa sabr yozuvlari bor ekan. Ramazon oyi ham yaqin, shu tufayli qaranglar, men sizlarga go'zal opajonlarim shunaqa chiroyli ko'ylaklarni tayyor qilib qo'yganmiz. Ayniqsa bu ko'ylaklarni hadya qilsanglar, onajonlaringizga vobshe xursand bo'lib ketsanglar kerak. Rasvetkalarni videoni oxirigacha ko'rsanglar, men sizlarga kiyib ko'rsatib beraman. Ikkita oldilarida shunaqa kattagina karmoshkalari bor, qaranglar. Oldilarida shunaqa vishkali chiroyli naqshlari ham bor. Kiyganingizda juda ham udobli bo'lib turadi. Yarmigacha zamogli. Materiallari bo'lsa ipak shtapeldan har xil ranglar bor. O'zingizga yoqqanini bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. أهلا وسهلا قولا ولحنا منا لكم كل احترام أنتم بنيتم أنتم زرعتم في همة حب الأنام.
uyingizda mazza qilib kiyishingiz uchun ba'zi ko'ylaklarimizni sotuvga chiqqan birinchi ranglar bilan tanishtiraman. Qarang, to'rt xil rangini ko'rsangiz bo'ladi. Qora, bordoviy, yashil, o'zimni ustimda shunaqa bejviy rasvetkasini ko'rsangiz bo'ladi. Oldilarida shunaqa cho'nchiklari bor va shunaqa dekorlari bor ekan. Razmerlari bo'lsa большими razmerlagan bemalol to'g'ri keladi. Описаниеlarda razmerlarni ham yozib qoldirishadi. Materiallari bo'lsa turetskiy, hibishka bo'ladi. Taniliga kiyganingizda juda ham yoqadi. O'zingizga yoqqan rangini bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Videoning oxirida har bitta rangini ham ko'rsatib o'taman. Takrorlayman